Assalomu alaykum hammaga. Raya Art kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga shunaqa detskiy chiroyli bo'lgan bug'doy naqshli paypoqcha, ya'ni pnitka to'qishni o'rgataman. Bu oldingi videolarimizni komplekt paypoqchasi. Birinchi qiladigan ishimiz har doimgidek zanjir to'qib olamiz. Zanjiri 7 ta to'qib olsanglar ham bo'ladi, 5 ta to'qib olsanglar ham bo'ladi. Imni sanoq bilan to'qiydigan insonlar uchun 7 ta to'qish maslahat beraman. Taxmin o'qib keta oladiganlar bemalol 5 ta, 6 ta, 7 tagacha to'qishinglar mumkin. To'qigan zanjirlarimizni bir-biriga ulab olamiz va har bitta zanjirga tayoqcha kirishni boshlaymiz. Bitta zanjirga 2 ta tayoqcha, keyingi zanjirga bitta tayoqcha. Va ana shu bir qator bittalik tayoqchalardan 2 qator, ya'ni naqshgacha bo'lgan tayoqchalardan 2 qator to'qib olamiz. Xohlovchilar 3 qator to'qishi mumkin. Agar yoshi kattaroq insonlar uchun to'qimoqchi bo'lsangiz, ya'ni kattaroq pinitka to'qimoqchi bo'lsangiz, bemalol 3-4 qator to'qib olishingiz mumkin naqshgacha. Birinchi qatori to'qib olganimizdan keyin bir-biriga ulab ikkinchi qatorni boshlaymiz. Ikkinchi qator ham xuddi shunaqa, bitta zanjirga bitta tayoqcha, ikkinchi zanjirga ikkita tayoqcha. Xuddi shunaqa qilib davom etamiz. Ya'ni to'qigan qatorimiz ikkita qator to'qiganimizdan keyin chuqurcha hosil bo'lishi kerak. Ya'ni shapkaga o'xshagan tekis bo'lib qolmasligi kerak. Tekis bo'lib qolsa juda ham katta bo'lib kengayib ketadi. Shuning uchun oyog'inglar razmeriga qarab ko'paytirib yoki tayoqchalarni kamaytirib to'qishinglar mumkin bemalol. Ikki qatorimiz to'qib bo'ldik. Keyingi qiladigan ishimiz bu zanjir qatori boshlanishi. Va birinchi paypoqchamiz zanjir bug'doyini sanab olamiz. 7 ta bug'doy to'qilgan. Xo'p, bu bug'doyi avvalgi videolarda yaxshilab ko'rsatganman to'qishni. Yana bir qaytarib o'taman. Bitta zanjir oraliqqa 2 ta tayoqchaga ip olib chiqamiz va oxirida bitta qilib birlashtiramiz. Orada bitta zanjir olamizda, keyingi bug'doyimiz naqshini yonidagi zanjirga, xohlasanglar zanjirga, xohlasanglar tayoqcha oralig'iga to'qishinglar mumkin. Mana kirib 2 ta olib chiqamiz, 2 ta tayoqchani ipini, keyin oxirida birlashtiramiz. Va yana bitta zanjir, orada bitta tayoqcha, ya'ni bitta oraliq qoldiramiz, keyingi oraliqqa to'qiymiz. Xuddi shu holatda birinchi qatorni to'qib bitiramiz.
Mana birinchi qatorimiz bitdi. Ko'rib turibsizlar, bug'doy naqshimiz juft bo'lib o'zi ko'zga ko'rinib chiqadi. Keyingi qatorimiz bo'lsa, ana o'sha juftlik orasidagi oraliq teshigiga kiramiz. Ikkita naqshni ham, bug'doyning ikkita tomonini ham xuddi o'sha joyga kirib to'qiymiz. Orada bitta zanjir olamiz va keyingi to'qishimiz keyingi juftlikni orasiga bo'ladi. Xuddi shu holatda 4 qator to'qib olamiz. Agar detskiy bo'lsa, yosh kattaroqlarga bo'lsa 6, 5, 6, 7 qatorgacha ham to'qiysizlar. Ya'ni bu sizlarni to'qishinglarni katta kichikligiga bog'liq. Kimdir kattaroq, kengroq to'qiydi, kimdir zichroq, kichkinaroq, bo'yi pastroq qilib to'qiydi. Shunga qarab o'zingizlar kiyib o'lchab to'qsanglar bo'ladi bemalol. Bu pinetkada mana 1, 2, 3, 4 qator to'qilgan. Ana o'sha 4 qatorni to'qib olamiz. Mana 4 qatorimiz tayyor. Men 5-qatorni ham to'qib qo'ydim, sababi tushunarli bo'lishi uchun. 4 qatordan keyin 5-qatorimizni to'qishda oxirgi yetkazmaymiz, bitta bug'doy qoldiramiz. Mana 1, 2, 3, 4-qator, 5-qator tepada bitta ochiq bo'ladi. Bu tepada to'qilgani pinetka bitgandan keyin tepaga qarab to'qiladigan naqsh. Hozir biz ana o'sha joyni orqaga davom ettirishimiz kerak. 5-qator bu, mana ko'rib turibsizlar, bitta bug'doycha ochiq qolgan. Ana o'sha joydan orqaga qaytishni boshlaymiz. Orqaga qaytib to'qiymiz 3 yoki 4 qator. Bularni ko'rib turibsizlar, 4 qator o'sha beligacha, u yoqdan orqagacha yana 4 qator, tovon qismi yana 4 qator bo'ladi. Kattaligi bo'lsa 5-6 qator, tovon qismiga yana 5-6 qator to'qsanglar bo'ladi bemalol. Mana ko'rib turibsizlar, to'qib bo'ldik. Tovon qismini ham endi qiladigan ishimiz birinchi bo'lib bog'ich qismi bo'ladi. Kiyadigan qismini tepaga qaratib, mana o'sha bug'doy oraliqlariga, xuddi shu bug'doy teshiklariga to'qib olamiz. 3 ta. Keyingisi tepadagi bug'doyga va keyingisi narigi yondagi bug'doylarga, har bitta bug'doy orasiga bittadan bug'doy tikka shaklda tepaga qaratib to'qib olamiz.
Mana ko'rib turibsizlar, tepadagi bog'ich qismini ham to'qib oldik. Endi esa tovon qismini birlashtirish xohlasanglar bemalol shu to'qiyotgan joyingizda birlashtirishingiz mumkin. Orqasini o'girib, xohlasanglar igna ipda tikib chiqishingiz ham mumkin. Bu sizlarning o'zingizlarning xohishingizga bog'liq. Mana paypoqchalarimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham qulay, to'qishga ham oson, kiyishga ham yumshoq, juda ham. Keyingi qiladigan ishimiz bu bezash. Hamma xohlagan usulda bezashi mumkin. Men aynan bantikchani tanlaganim sababi diski paypoqchani munchoqlar bilan bezasa, emaklab yurayotganda yoki yiqilib tushganda oyog'iga qattiq botishi mumkin. Shuning uchun diski narsalarga umuman munchoq shunaqa qattiq narsalar ishlatmaslikka harakat qilaman. Sizlar ham inobatga olgan holda bezaysizlar degan umiddaman. Bantikcha unaqa oyoqqa botmaydi, juda ham ixcham, skromniy ham chiroyli chiqadi. Bemalol shu usuldan foydalanishingiz mumkin. Sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Bemalol fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Instagram profilim va video ostida qoldiraman. Kimda-kim to'q ko'rgan bo'lsa, bemalol menga Instagram profilimga yuboringlar. Men rasmini Instagram va YouTube sahifamga qo'yaman inshaalloh. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini kommentlarda yozib qoldiringlar. Hammani kutaman. Hammaga kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.